Oy, yo, eshikni ochish shart emas, eshikni ochish. Uyga borasizda, ona bilan olib borib bozorga borib bozorlik qilib ko'ring, keyin anavi ishchilarga oyligini tarqatib tarqatib ana qilib tashlaysiz. Abbos? Ey Farida, yaxshimisiz, charchamayapsiz? Voy voy voy, quyosh, voy xudo. Kayfiyatingiz yaxshimi, charchamayapsizmi? Bir kunda-ya? Shunday o'zgarishi? Endi ya o'zgarish nima endi, yangi zavodlarni ochib oldik. Haydovchi oldim. Bugun ana bu mashinani galikda, ana jipimni jip nima bo'ldi? Salondan chiqyaptimikan? O'sha sekin sekin bo'ladi-da, sekin sekin Farina hammasi. Shu salom berib bo'ldingizmi tomoshabinlar bilan? Yo'q hali. Turing, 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 turing. Salom berib oling, marhamat. Asal begona qilyaptimi deyman, yankimi deyman? Yo'q, yo'q, ana yuvilganda xo'jayin kiyimingiz kirib qolmasin-da. Chivasizmi? Salomlashing, marhamat. Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar. Bugun sherigimda juda ham katta o'zgarishlar. Tabriklab Sherigim qo'ysanglar demak, bo'lardi. Abbos Akramovich deya qoling. Yo'q, men sherigim deyman. Siz men uchun Abbos Akramovich emassiz. Sherigimsiz bo'ldi. Partnyorimsiz. Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, charchamayapsizlarmi? Ahvollaringlar yaxshimi? Charchamayapsizlarmi? Charchamayapsizlar, 2 marta bo'ldim. Charchashmayapsiz, charchamayapsizmi? Men charchamayman, ishim ko'p har holda. Azizlar, ko'rsatuv boshladik. Bunchalar